berishimiz kerak. Mana shu gullagan, yashnagan mana shu Gagarinni bu faqat O'zbekistonda emas, butun dunyoda eng ko'zga ko'ringan Gagarin qilishimiz kerak. Unga hamma bizda sharoit bor. Yoshlar mana shu keksalarga qarab yo'l ochadi. Bizlar qanchalik mustahkam, ittifoq, to'g'ri yo'lda ko'rsatsak, yoshlar shu izdan boradi. Endi hurmatli o'rtoqlar, yangi men aytdim, bular hamma tilda ravon gapiradi, yaxshi gapiradi deb. Men endi o'zim qirg'iz millati bo'lgandan keyin mana ikki tilda ashula aytib beray mumkinmi? Nafaqat bir marta mumkin, 2 marta mumkin sizga. 3 marta aytaman-da bo'lmasa. Mana bularning yoshligida aytib yurgan ashulalarida aytaman-da, xuliganlik paytida. Aylama, aylama, aylaganim bor. O'tirganlar ichida tanlaganim bor, tanlaganim bor, tanlaganim bor. Qoshingning qorasi aylana kelgan, anjirni soyasi ro'para kelgan. Anjirni soyasi soyning bulog'ini buncha ham kuydirdi yorning pirog'i. Aylama, aylama, aylaganim bor. O'tirganlar ichida tanlaganim bor. O'tirganlar ichida tanlaganim bor. Aferin, aferin. Nolalari ham joyida. To'ni ham joyida. Hali bir xil telefoningni olmasang o'lib qolaman degan qo'shiqdan ko'ra 100 marta zo'rda. Endi bu kishining qo'shiqlari. Ayting. Qirg'izcha aytib beray. Sog'inaman, sog'inaman, men yoshlikda sog'inaman. Sog'inaman, sog'inaman, balalıqda o'ynab kulgan kunlarimda sog'inaman. Ali men bala bo'ydan qalg'im kelet, balalık ko'z oldimda elesdelet. Balalık esden çıkıp kalgan kezde qaytadan bala bolup kalgım kelet. Sağınamun min yaşlıkta, balalıkta sağınamun. Qozaqcha ham bir kuflet aytay endi oqsoqollar. Yoshlikda o'zimiz qaragan bo'lgan bilan ko'nglimiz aliyor. Qozoqlarda go'zallar, jononlar degan gapda aruvlar deydi-da. Aruvlar har bir uydan shang'rog'i, o't bo'lib har bir uyda jag'ladi. Tang bo'lib har bir uyda attı dağı, söyle bop her bir uyda camrada. Arılar asıl jandar, şu bop şaşılgandar, kuşak bop aşılgandar. Arılar, arılar asıl jandar. Ajoyib, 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 ajoyib. Bu kishi jay yoshlikda esladi. Endi ko'pchilik, masalan, boshqa kasb egalariga siz shu kasb egalamaganingizda kim bo'lardingiz desa, ko'pchiligi, deyarli 90% shifokor bo'lmoqchi edim deb qo'yadi. Xuddi shifokorlik oson kasbdek. Ana shunday zahmatli kasbni egallab, shuncha yildan beri 50 olqishni olibsizmi? Barakalla. Buni ustiga mana yana mikrofonda qo'shiq ham aytib berganingiz. Yoshlikda shunaqa bo'lgan ekan. Endi beboshlik bo'lib